بوخة طاقة خاقدة معظم الصورة مغتيدة وعشو بلهم برقاليكتا و نما بير عدا بو إنسان لارجا قندي بازيفة أنا باجر عدا و بس إجاد كورلك إشي مزانا عمل قاشر مغتي مزانا شو إجاد كورلك إشي نعمل قاشر يعني روحك بوخة طاقة و شو إجاد كورلك إشي إنرغا باتتال إنرغا إجاد كورلك إشي دي بخصوب لدي قانشاليك بو وزنا باتي فاسنا باتر هذا. أنتي أتاكلت أنتي كريت أنتي ترى. يعني بربار سلر نقطة قلما ساندرا ميادا سلر بلاندر جليكتا سنتريون سكريت أنتي ترى. أجايب ستركتورة في تزرما سكريكا سنتر مودول أنتيرا سكريكا كتشي تزرم بقايت أتا ساخن بولا دبو بيجي زي ماس إنا سكريكا كوبكينة سيفلزاتسون أنتيرا سكريكا سوسي باش قاروشي ستركتورة لعينا شو تاغ سكريكا سنتي ترى سترا أساس دا يعني غاية تزمجي غاية ديجي داستورلار غاية وچون غاية ديجي موجود بولغان روخلارنا سكريكا سنتي جيدا أنجي با داستورلارنا تقسم لاش bo'yicha bu tog' tizimini SKRK boshqarib turgan sivilizatsiyalar va SKRK sentetri va sizlarni именно sizlarni tizimingizdagi то есть har bir ruh yashayotgan tizimdagi sivilizatsiyalar o'zaro bir biri bilan bog'langan holatda amalga oshiradi ena sekreta sentegreta sentetri bu tog' tizimi SKRK ilohiylik sentera SKRK порталы болып хисапланады энерго узатыш тизими бетакрор секрет эсе хар бир рух өзүгө яраша болган бир даражадагы эна секрет эсе секрет сөзлөшүш халатын амалга ашырышны ала алады эсе шундай экен клерос эсе тер аслыда инкурет эсе тер хар бир центр хар бир ким болуштан катты назар бу так тизими менен bu tog' tizimi atrofiga borganda sekrek albatta o'zini ongiga va darajasiga qarab kerakli bo'lgan jarayonlarni o'z ichiga olgan holatdagi sentr transformatsiyalarni amalga oshiradi gal bu rasm bu tizimni siz o'zingizni strukturangizda проводник orqali amalga oshirish tizimini agar boshlasangiz ya'ni sekreta sentetra sen orqali bu amalga oshirilsa albatta biz bu tizimni endi ham takomillashtiramiz va bu tizimga sentetra o'ziga xos bo'lgan klientel ilohiylik sentetra sekret energiyalarni uzatish qo'llash sekret singari sentetra sekret oqimlarni faollashtiramiz sekreta sentetra so'z bilan ta'riflab bo'lmas aslida bo'lgan jarayon va ish bo'lib hisoblanadi sen haqiqatdan ham bu qanchalik insonlarni ongiga portal tizimini faollashtiradi har bir ruhni chizgan chizishdan keyin aynan o'zini uyiga sentera ha albatta biz bu strukturani takomillashtiramiz senga aytgandek kabi buni bu tizimni bu tizimga maxsus bo'lgan kodirovkalar berib bag'ishlaymiz va bu tizim bir necha bir barobar o'zini kuchini takomillashtiradi senter va o'zini ishini boshlaydi maxsus belgilar maxsus tizim maxsus ranglar tizimi maxsus belgilangan faollashtirish tizimi bularni barchasi bir necha bir barobar bu holatni faollashtirib beradi nima beradi bu aynan energiya ijodkorlik ishi aynan provodnik orqali men orqali berilayotgan berilishim kutilayotgan energiya ijodkorlik ishi aynan nima beradi ruhga rivoj beradi har qanday tizimni asosi bu rivoj har bir ruh albatta maqsad qo'yadi bu tizimni takomillashtirishni oldidan va har bir ruh maqsadiga qarab bu tizimni kuchayishi yanada ham bir necha bir barobar oshishni boshlaydi kuchli energiya potoklarga kuchli portal tizimiga ega bo'lgan takomillashish takomillashtiriladi bu tizim sizlarga emas siz bu tizimni butun umr davomida o'zingiz uchun qo'llashni imkoniyatiga ega bo'lasiz qanday qilib sizni tizimingizda sizni maydoningizda bu tizim o'zini holatini o'zini
Turg'un holatini amalga oshirgan holatda Sen Asakrikan maydonini kengaytirib faollashtirib boradi. Siz bu tizim bilan o'zingiz ishlashingiz mumkin bo'ladi yoki bo'lmasa, Asakrika provodnik orqali turli xil o'sha, ya'ni yuqori ongingiz bilan so'zlashish amaliyotlarini ham amalga oshirish intensiv ehtimoliga ham egasizlar. Kleta sensiyda karesentegir tesa intera. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, bu energoportal, energomodul sizni ongingizni faollashtirishdan tashqari sizga doimiy ravishda bo'lgan bir yangi bir holatlarni, yangi yangiliklar sizni sizni tilingiz bilan aytganda yangi ilhomlanish holatlarini terasi qiladi. Yangi teatrosi fikrlar, sensitera, ikkilanishlarni oldini olish, sizlarni sizlarga aynan siz tanlagan yo'nalishingizda yangi jabhalar ochish, yangi ideyalar berish holatini takomillashtirishni amalga oshiradi. Innasi kreatasi titr har gal siz bu tizimga qaraganingizda siz o'zingizga innasi kreka kuch olasiz, vibratsiyalaringizni takomillashtirasiz, kuchaytirasiz, ongingizni kengaytirasiz va bu shoya sizga senkrega belgilangan ssenariyingiz asosidagi belgilangan jarayonlarni sizga uzatish tezligini borgan sari kuchaytirish holatlarini kuzatishni boshlaysiz. Tizim takomillashtirilmoqda va takomillashish jarayoni amalga oshirilmoqda. Albatta sen orqali biz kerakli bo'lgan instrumentlarni va energopotoklarni shu bilan birga dasturlarni joylashtirish holatlarini amalga oshirishni boshlab yubormoqdamiz. Progruzkalar senda ketmoqda. Sen buni o'zing ham bilmoqdasan. Va har bir terasi kirka bu tizimda qatnashmoqchi bo'lgan va bu tizimga tayyor bo'lgan har bir ruh bu tera bu qarorni qabul qilish kunidan boshlab sentera ongini kengayish holatlarini sentera fikrlash qobiliyati endi ham uyg'unlashganligini kuzatishni boshlaydi. Ko'pgina qobiliyatlar o'zlarida yangidan yangi qobiliyatlarni kashf qilish holatlari kuzatilinadi. Ajoyib bir energoportal, energomodul bo'lib hisoblanadi. Kamdan kam holatlarda sizlarda bu tizimni o'zida aynan hayotida aynan matritsasida olib kirishga tayyor bo'lgan ruhlar mavjud. Chunki siz bunga aslida o'rganmoqdasizlar endigina. Bunga ko'pchiligingiz hali tayyor emassizlar ham deb aytsak bo'ladi. Endi maxsus bo'lgan bir joylarga borishga tayyorsiz, lekin aynan uyingizda doimiy ravishda bu potok, bu energiyalarni siz bilan birgalikda hamohanglikda bo'lishga faqatgina sanoqlilargina tayyor. Buni biz hozirgi kunda ko'rmoqdamiz. Shunday bo'lsa-da albatta chorlab qolamiz kuratorlarni ham siz aynan bu ruhlarga yordam berishlariga va ularni bu tizimni bizlar va sen bilan birgalikda takomillashtirishlariga. Yangicha modul tizimi, yangicha energiya oqim faoliyati bo'lib hisoblanadi. Albatta biz kretasi oldingi bir birinchi chizgan bir vyuha tog'i bilan buni farqi bormas kengligi portalni kuchi biroz o'zgarganligi sababli 4-D formatiga o'tganligi yer o'tganligi sababli albatta bor, albatta mavjud bo'lib hisoblanadi. Buni o'zing ham sezib o'tgan bo'lishing kerak. Ranglar, tizimlar o'zgarganligi shu bilan shu bois bir necha karra, bir necha million karra deb aytsa ham bo'ladi o'zgarish tizimi mavjud, lekin u tizim ham o'zini ishini olib bormoqda kerakli ong sohibalariga va sohiblariga. Albatta minnatdormiz. Yana nima beradi, yana nima tavsiya qilgan bo'lardingiz yoki o'zingizdan aytgan bo'lardingiz? Albatta bu instrumentni o'rganib chiqishingiz, albatta bu
energoijodkorlik ishini hayotingizga tatbiq qilishingiz hozirgi kunda har bir tezlikda rivojlanuvchi rivojlanishni tanlagan ruh uchun juda ham muhim bo'lib hisoblanadi. Aslida biz senga bergan SNT-rasi krekosensiter energoadmin tizimi ham deyarlik integrated sensor inson o'zi uchun oladigan patoklar sekreka va o'ziga butun umrlik instrumentni kashf qiladi. Bu instrument nafaqatgina o'ziga balki farzandlariga ham ishlashni boshlaydi. Ajoyib tizim, shunday emasmi? Shunday ekan, kleta sekreka sensiteri har bir ruhni bu tizimni o'zida hayotida faollashtirishni juda ham istagan bo'lar edik. Chunki siz o'zingizga o'zingiz qaytishni boshlaysiz, o'zingiz bilan o'zingiz kuchliroq bog'lanishni boshlaysiz. Kuratorlaringiz sekrek agardagi kimda shunday qobiliyatlari mavjud bo'lsa yoki bo'lmasa, shunday amaliyotlarga tayyor bo'lsa, biz bunday amaliyotlarni keyinchalik berib boramiz. Albatta, bu tizim, bu beluxaning energomodul, energoportal, energokartina sifatida NTR sekrek bo'lishi har bir interesi rivojlanishi oldida juda ham muhim bo'lib hisoblanadi. Chunki biz aynan bu tizimni ishlatgan holatda ko'pgina sentekada yuqori ong bilan bog'liq bog'lanishlarni olib boramiz, kengaytirish jarayonlarini olib boramiz. Tez kunlarda ena kleta sekreko sensitera ajoyib tizim sekreko modul kleta sensitera kuchli energo maydonni o'zida shakllantirishni boshlaydi. Eta sekrek har bir ruh uyida endi o'ziga xos bo'lgan ana shuni maydonni shakllantirishni boshlaydi. Ena kleta sensitera kim aynan bu energo maydonni chizishga tayyor emas, hali ham juda ham bir ko'p dualnistlar mavjud bo'lgan ruhlar kreka sensitera bu energo maydonni deyarli o'qiy ham olmaydi. Chunki kreka sensitera bu uning uchun xuddi bir oddiy bir rasm singari ko'z o'ngida paydo bo'lish ko'rinishini oladi. Aslida esa sen bu tajribadan o'tgansan va qanday energiyalarni o'zida mujassam etganligini his qilib bormoqdasan. Inkleta sensitera kim qanday ruhlar tayyor o'z ustida ishlayotgan rivojlanayotgan enasi krekaterasi betakrorlik ila yangi bir qobiliyatlarni o'zida shakllantirmoqchi bo'lgan vibratsion holatiga terasi kleta sensitera befarq bo'lmagan ruhlar o'zida hayotida doimiy ravishda tezlik ila yangilanish holatlari обновление yangilanish albatta holatlarni o'zida takomillashtirishni istagan ruhlar albatta bu jarayonga kelishni tabiiy bo'lib hisoblanadi. Sekreka sensitera kleta sensitera yuqori vibratsion instrument ena kleta sensitera endokreta qo'rquvlari juda ham ko'p bo'lgan rivojlanish yo'lida lekin qo'rquvlari juda ham bir ko'p bo'lgan ruhlar ham aslida bu jarayonni o'zlarida qabul qilish holatlari test bo'lmaydi. Enasi krekata sensitera o'qiy olish jarayonlari biroz sustroq bo'ladi. Shunday bo'lsa-da kleta sensitera biz barchangizni chorlab qolamiz aynan provodnikimiz orqali o'tkazilayotgan holatga enasi krek energo modulni sentek yaratishga barpo qilishga enasikreka hech ham afsuslanmaysiz chunki siz o'zingizda yangi holatni kashf qilasiz. Barchangizga tavsiya qilamiz aslida barcha yaqinlaringizga ham kleta sensitera bunday imkoniyatlarni o'zingizda ochishni boshlasangiz yangi davr holati yangi davr instrumenti yangi davr sozlashish jarayonlari sekreka berilib bormoqda va bu kundan kunga kuchayib borishni takomillashtirib borishni boshlaydi. Hayotingizda uyingizda portal yangi portal yangi energo modul sekrek oddiy emas aynan ongingiz asosiy chakralardan biri bo'lib hisoblangan kereka sensitera beluxa bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni bilan sekrek uzviy bog'liq holatlardir kreka sensitera. Minnatdormiz. Yana nima ayta olasiz bu aynan energiya ijodkorlik ishi bo'yicha uni chizganlar bo'yicha chizgandan keyin sekreta sensitera muvaffaqiyatlik sekreta sensitera muvaffaqiyatlikni o'zida ochmoqchi bo'lganlar o'zidagi o'ziga bo'lgan bir ishonchni kuchaytirmoqchi bo'lganlar kreta sensitera albatta bu holatni o'zida ijro etishni biz sizlarga tilab qolamiz kreta takleta sensitera ham ayollar ham erkaklarga hattoki yosh
bolalarga ham assen kerak. 12 yoshdan greta sensitiv. 12 yoshdan barcha tayyor bo'ladi bu narsaga. Assen kerak barchaga tilasak aslida tilab qolamiz greta sensitiv. Oilada bir insonga chizishni o'zi yetarli bo'ladimi assen kerak sensitiv har bir insonga, har bir onga u inson o'ziga individual ravishda bu holatni amalga oshiradi assen kerak. Lekin atrofdagi uydagilarga ham bu jarayon ta'sir qiladi. Agar farzandlari ham, turmush o'rtoqlari ham chizsa-chi blaga bo'ladimi assen kerak? Albatta ha. Bu to sen tasavvur qilgin kretositeti quyosh bir nurini beradi yoki bo'lmasa quyosh sekrek butun nurini seni uyingga taratishni boshlaydi kuchi o'zgaradimi ha albatta o'zgaradi xuddi shunday azizam shunday bo'lsa-da ham bir instrumentni o'zi ham katta ahamiyatga ega bo'lgan tizim bo'lib hisoblanadi kengayib boradi kuchini kuchaytirib boradi va biz berayotgan amaliyotlarda qo'llash jarayonlarida bu tizim orqali foydalanish juda ham bir katta ahamiyatga ega bo'lgan so'zlashish holatlarini amalga oshiradi Aha, tushunarli. Minnatdorman. Integrega segrega sensiyalarim bor bo'lingiz. Sizlarga rivoj tilab qolamiz faqat. Aslida ena segregasiya deyiladi rosu gregam. Ena segregam. Bu holat sentera degrega. Sentera. Sen tarafdan aynan O'zbekiston darajasida uzatilayotganligi ham bejiz emas chunki sekrekam sizni ongingizni kengaytirish holatlarini amalga oshirishni yangicha tizimda boshlab yubordik yangi formatda deb aytsak ham bo'ladi endi har biringizga kengayish har biringizga tezlik har biringizga yangicha darajada boqish hayotga bog'ishlov sekrega cheksizlik yangi qobiliyatlarni o'zingizda kashf qilish nima olib keladi ayniqsa aynan yangi qobiliyatlarni ha yana bir bor aytamiz kim integr sekreg o'zida yangi qobiliyatlarni tezlikda ochmoqchi bo'lsa shu bilan birgalikda ijodkorlikda ham chunki beluxa tog'i aynan shunday energopotoklari mavjud yangi qobiliyatlarni ochish ijodkorlikni ochish faollashtirish jarayonini amalga oshirishga ega bo'lgan strukturalar mavjud biz esa bunga albatta yordam qo'limizdan kelgan yordamimizni ayamaymiz minnatdorman sizlarga rivoj tilagan holatda kreta o'zingizga bo'lgan ishonchingizni yo'qotmangiz kreta o'zingizni yanada ham ko'proq eshitmoqchi bo'lsangiz bu ajoyib tengsiz bo'lgan sentrik instrument bo'lib hisoblanadi yana bir bor qaytaramiz keyingi bo'ladigan amaliyotlarda biz ko'pgina jarayonlarimizdan aynan vishaga ya'ni yuqori ong sizni tilingiz bilan aytganda qalbingiz sizni tilingiz bilan aytganda man qalbimga ulanmoqchiman qalbimdan gapirmoqchiman aynan shu tizimga bog'liq bo'lgan ko'pgina amaliyotlar yanada ham takomillashadi bu amaliyotlar aynan biz orqali ham amalga takomillashadi va bu bu energomodulni sizni yoningizda bo'lishi nur astiga nur ustiga alo nur bo'lur edi va tengsiz bo'lgan energiya uzatuvchi oqim bo'lib hisoblanadi aynan shunday jarayonlarda bu energiya oqim sizlarga juda ham bir kerak bo'lib hisoblanadi farqi bormi sizda doimiy ravishda yoningizda yoki bo'lmasa bir necha ming kilometrlik uzoqlikda o'zingiz uchun bu savolni berib ko'ring qolgani esa sizni tayyorgarligingiz va tanlovingizga bog'liq bo'lgan jarayon bo'lib hisoblanadi sizlarga rivoj tilagan holatda doimiy holatda rivojlikda bo'lishni tilab qolamiz andromeda sentrion sivilizatsiyasi sizlar bilan birgalikda bo'ldi sizlarni aslida qo'llab quvvatlashga biz doimo tayyormiz sizlarni xohishingiz va sizlarni tanlovingiz juda ham muhim minnatdorman благодарю вас. Будьте мембранны. Ну что, друзья, азизлар, агертеги тайор болсангез, таклиф кламыз, энергетик коллеги шимызаге,
keyingi ishlarimizda ham yangi praktikalarni berishni boshlaymiz. Aynan yangi praktikalar siz o'zingizni patogizda qilishingiz mumkin yoki bo'lmasa dietitsiyani shu tog'i orqali qilishingiz mumkin. Bu siz o'zingizga bo'lgan investitsiyangiz bo'lib hisoblanadi. Deb o'ylayman. Ijodkorlik ishi shunaqangi bir patoklarni kengaytirib beradi, shunaqangi bir imkoniyatlarni ochib beradi. Buni o'zi o'zingiz ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin ochiq do'stligi marafonlarimizda. Kim bu audioni eshitib, ochiq do'stlikdagi marafonlar haqida xabari bo'lmasa, albatta bizga murojaat qiling, biz ko'rsatamiz, yo'naltiramiz. Но мне кажется, bunaqangi bir imkoniyatni qo'ldan boy berish kerak emas, haqiqatan beluxa ajoyib. Beluxa ajoyib, da unga borish, unga qilish bu boshqa. Действительно, ну, yoningizda bo'lib o'sha va hozirchada shu imkoniyatdan foydalangan holatda sizda hozir borgandan ko'ra imkoniyatingiz bo'lmasa, hozir va shu yerda bu patoklarni doimiy ravishda yoningizda bo'lishi bu ajoyib holat menimcha. Buni faqatgina bundan foydalanish kerak deb o'ylayman. Bunga bu o'zingizga katta bir investitsiya, bu haqiqatan o'zingizga, oilangizga, rivojingizga bir tengsiz deb aytaman, tengsiz investitsiya bo'lib hisoblanadi. Поэтому agar tayyor bo'lsangiz, agar xohlasangiz, barchangizni kutib qolamiz. Aynan bu ijodkorlik ishimizga ham onlayn, ham jonli tarzda bo'lib o'tadi albatta. Shunaqa o'ylaymanki, sizlarga faqatgina bu ma'lumot kerakli va o'ziga xos bo'lgan bir ochilishlarni olib keladi. Men yangi instrumentlarni qo'llash vaqti allaqachon kelgan. Rost siz buni eshitvasizmi? Demak, sizni tayyorgarligingiz ham mavjud. Agardagi buni eshitmaganingizda bu vibratsiyali ma'lumotlar sizni hayotingizga kirib kelmagan bo'lardi. Faqatgina biroz bir o'zingizga bo'lgan bir ценность, qadringizni, o'zingizga bo'lgan bir holatingizni tiklagan holatda bu tengsiz bo'lgan instrumentni taqdim qiling o'zingizga. Bizda instrumentlarda metatron hammasi o'ziga xos, bir-biriga o'xshamas. Da, ну бу ҳам ўзига ўхшамас бир инструмент, айнан вишаяга уланиш учун катта бир жараённи бир биринчи илк босқичлардан бири деб айтса ҳам бўлади. Илк ҳам, давомилик ҳам деб айта оламан. Благодарю вас.